Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Osiyo xalqaro universiteti jismoniy madaniyat kafedra o'qituvchisi Yarash va Dilnoza yana sizlar bilan. Jismoniy madaniyat nazariyasi va metodikasi fandan chidamlilikni tarbiyalash mavzusini tushuntirib beramiz. Quyidagi rejalar asosida. Rejalarimiz: chidamlilik to'g'risida tushuncha va uning turlari, chidamlilikning rivojlanishini ta'minlovchi omillar, chidamlilikni rivojlantiruvchi vositalar, chidamlilikni rivojlantirish usullari va o'lchash usullari, umumiy chidamlilik va maxsus chidamlilikni rivojlantirish. Xo'p, chidamlilikka ta'rif beramiz. Chidamlilik nima? Chidamlilik faqat muskullarimizning motorik xususiyati emas. Aksincha, chidamlilikka bizning tayanch harakat apparatlarimizdan, muskullarimiz, nafas olish tizimimizdan, o'pkamiz, qon aylanish tizimidan, yuraklarimizning bevosita faoliyati bilan namoyon bo'ladigan sifat. Chidamlilik bu ma'lum bir harakat faoliyatini tempni uzoq muddatda saqlab turgan holda ish faoliyatimizni davom ettirishimiz bu chidamlilik hisoblanadi. Chidamlilik faqatgina jismoniy holat emas, aksincha bizning ruhiy holatimiz bilan ham namoyon bo'ladigan jismoniy sifat hisoblanadi. Chidamlilikning turlari juda ko'p. Xo'p, muskullarimizning ish faoliyatida, ya'ni sport bilan shug'ullanyapsiz, qaysi muskullaringizni faoliyatda ekanligini inobatga olib, chidamlilik ikki turga bo'linadi. Umumiy aerobik chidamlilik va lokal aerobik chidamlilik. Umumiy aerobik chidamlilik nima? Sport bilan shug'ullanyapsiz, barcha tana a'zolaringizda bir xilda faoliyatda bo'lishi va u tana a'zolaringizning kislorodni qabul qilishi, sarflanishi bilan sodir bo'ladigan jarayon, ya'ni sizni chidamliligingiz bu umumiy chidamlilik hisoblanadi. Xo'p, lokal aerobik chidamlilik nima? Lokal aerobik chidamlilik bu tanamizning ma'lum bir qismini statik holatda chidamlilikni namoyon qilishi. Masalan, kamondan o'tishda qo'limizning holati lokal aerobik chidamlilikka misol bo'la oladi. Bunda ma'lum bir tana muskullari statik holatda energiyani sarflayapti. Bu lokal aerobik chidamlilik hisoblanadi. Yana bitta misol, yugurayotgan yuguruvchining qo'lini holati ham lokal aerobik chidamlilikka misol bo'la oladi. Xo'p, sport turiga qarab, sportda chidamlilikni ikkita turga bo'lamiz. Umumiy chidamlilik bor va maxsus chidamlilik bor. Umumiy chidamlilik bu sizning ham jismonan, aqlan, ruhan sizni barcha tana a'zolaringizni chidamliligi inobatga olinadi. Maxsus chidamlilik bu aynan tanlangan ma'lum bir sport turida organizmimizni moslashtirishingiz. Bu maxsus chidamlilik misol bo'la oladi. Xo'p, mushaklarimizning energiya talablariga qarab chidamlilik ikki turga bo'linadi. Aerobik chidamlilik va anaerobik chidamlilik. Aerobik chidamlilik bu kislorodan foydalanib chidamlilikni namoyon qilishi, anaerobik chidamlilik esa kislorodsiz muhitda chidamlilikning namoyon bo'lishi. Aerobik chidamlilikni misol qilib keltirdik sizda. Bunda albatta harakat faoliyatini davom ettiryapsizmi? Siz bevosita energiyani kislorodli muhitda amalga oshirasiz. Xo'p, davomiyligi bo'yicha chidamlilikni quyidagi uch turga bo'linamiz. Qisqa muddatli chidamlilik, o'rta muddatli chidamlilik va uzoq muddatli chidamlilik. Qisqa muddatli chidamlilik nima? Qisqa muddatli chidamlilik bu siz ish harakatingizni, faoliyatingizni 45 soniyadan 2 minutgacha davom ettirasiz, albatta tempni tushirmagan holatda. Bu qisqa muddatli chidamlilikka misol bo'la oladi. Bunda siz albatta energiyani sizni muskullaringiz anaerobik usuldan foydalanib energiyani sarflaydi. Xo'p, o'rta muddatli chidamlilik nima? Bu 2 dan 8 daqiqagacha bo'lgan vaqtda mashg'ulotingizni davomiyligini, ya'ni siz harakat tempini tushirmasdan turib saqlay olish qobiliyatingiz bu o'rta muddatli chidamlilikka misol bo'la oladi. Bunda ham aerobik ham anaerobik energiya turidan foydalanamiz. Faqatgina anaerobik turidan bosqichma-bosqich o'tamiz. Uzoq muddatli chidamlilik. Uzoq muddatli chidamlilik bu 8 daqiqadan yuqori bo'lgan vaqtgacha siz ish faoliyatingizni tempni tushirmagan holatda saqlab turish qobiliyatingiz bu uzoq muddatli chidamlilikka misol bo'la oladi. Bunda albatta aerobik energiyadan sarflaymiz. Uzoq muddatli chidamlilikka uzoq masofaga yuguruvchilarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Ularda uzoq muddatli chidamlilik juda kuchli rivojlangan. Chidamlilikka ta'sir qiluvchi omillar turlicha: sizning yoshingiz, jinsingiz, jismoniy holatingiz, tanangizdagi holat, muskullaringizning qaysi muskul tolalaridan tashkil topganligiga qarab chidamlilik albatta bir-biridan farq qiladi. Xo'p, chidamlilik biz yoshimiz 30 yoshdan o'tgandan keyin har yili chidamliligimizni foizi 1%ga kamayib boradi. Chidamlilikni genetik xususiyatdan, jins jihatdan chidamlilikning farqi. Ayollarimizda erkaklarga nisbatan 15-30% chidamlilik juda past rivojlangan bo'ladi.
Genetikada 25-40% gacha farq sababi qarang. Muskullarimiz ikki xil tolalardan iborat qizil va oq muskul tolalari. Agar bizda muskul tolalarimiz qizil tolalardan iborat bo'lsa, demak bizda chidamlilik yuqori degani. Biz yuqori muddatda chidamlilikni namoyon qila olamiz. Oq tolalardan iborat bo'lsa, aksincha bizning chidamliligimiz nisbatan pastroq bo'ladi. Shu bilan bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Osiyo xalqaro universiteti hamma vaqt sifatli bilim berish tarafdori.